Do'stlar, tezlashtiramiz. Otboz akalarim, ukalarim, do'stlarim, tezlashtirib otlar tayyorlab bering polvonlarga. Ko'plarimizni vaqti bo'ldi. Navro'z polvon, pastga olib borib tashla. Piyoda akalarim, ukalarim, chiqib olingizlar. O'raydi yigitlardan tirishga qo'yib bergan Isuzu qo'ygan mana boy bobom Shavkat akamiz. Tezlashib chiqib oling. Bironta odam turmasin bu yerda. O'ting. Ana Elyorjon do'stimizni o'g'illari Boburjon, Amirxonlar ko'pkarisi boshlandi. Ana qani somonga aydang polvon. Ana qani mahkam bo'ling Sheroz polvon, mahkam, mahkam. Chopmanglar yigitlar, chopmang. Olib qo'yinglar, xizmatga bir yigitlar, takani olib qo'ying. Har jot mingan polvonlar mikrofonga yaqinroq kelasizlar. Tezlashib keling. Sheroz polvon omon bo'lsin, Jizzax Baxmal Oyqor, Ulug' polvon Ulug'bek polvon omon bo'lsin. 1 gram 200 bering. Sheroz polvon omon bo'lsin. Baxmal Chayish Qorshiboy akamizning Oqjol nomli xori bilan, Qorshiboy akamizning Oqjol nomli xori bilan Sheroz polvon omon bo'lsin. Yaqinroq aydanglar, yaqinroq, yaqinroq. Nega uyalasizlar? Yaqinroq aydanglar. Assalomu alaykum, muhtaram aziz yurtdoshlar, hurmatli polvonlar, hurmatli otbozlar, hurmatli uloq ko'pkari shaydolari, muxlislari. Mana bugun Jizzax viloyati So'lim Baxmal O'smat shaharchasi O'roy eli ana Shavkat domla ukalari Elyorjon do'stimizni jajidan jaji farzandlari Shavkat domlaning farzandi Amirxon, Elyorjon do'stimizni farzandi Boburjonlarning sunnat va xatna to'ylari munosabati bilan barcha polvon, otboz, muxlis sizni bizni mana shu maydonga jamunjob aylab taklif ayladi. Polvonlar, xudo xohlasa ko'pkarimiz ikki tomonda chopiladi, o'ynab kulib chopasizlar. Biz har ko'pkar aytadiganday birinchi o'rinda janjal degan narsani yig'ishtirib tashlaysizlar. Mana ob-havo ham haqiqiy ko'pkari bor, qishki pogodaga o'tdik. Chang yo'q, g'ubor yo'q. Mazza qilib chopasizlar polvonlar, maylimi? Mamnuniyat bilan mikrofonni men ustozimiz, barchangizga ma'lum va mashhur ustozimiz Abdulmuh hoji bobomga beraman. Marhamat ustoz. Assalomu alaykum, hurmatli polvonlar, aziz otbozlar. Mana to'yni sababchilarini aytib o'tdi. To'y bolalar chiroyli insonlar bo'lsin. Sog' salomat ota enasiga xizmat qiladigan chiroyli farzandlar bo'lib yetishsin. Shularning uylanish to'ylarida ham, boshqa ma'rakalarda ham qatnashaylik. Polvonlar mana qonun qoidani aytib o'tdi. Janjalsiz, g'urbatsiz, chiroyli chopasizlar degan umiddaman. Amin. To'yimiz yaxshi o'tsin, hech kim yiqilmasin, surinmasin. Otlarimiz katta-katta sovrinlarga ega bo'lib, sog' salomat uylaringizga borishni tilab qolaman. Amin. Allohu akbar. Ana 7 yoshdan 70 yoshgacha o'rnimizdan turib olamiz yigitlar, polvonlar. O'zbekistonimizning milliy ixtiyori bo'lgan davlat madhiyasi yangraydi. Ilohim osmonimiz musaffo bo'lsin, yurtimiz tinch bo'lsin, yurtboshimiz omon bo'lsin. Pastki marra Duonbek Shuhrat aka. Aka, bir qarish yetmasa ham bermaysiz. Tushundingizmi? Halol, pok ana qilos. Pastda sizdan tashqari o'zimning qo'yib qo'ygan Duonbek odamlarim ham bor. Qarang lekin. Halol poklikni kelishib kelganmiz bugungi to'yga. Tushunarlimi? Assalomu alaykum. Ey, polvonlar, polvonlar, ey. Ana birinchi marra solimlari bir oqsarga 1 gram 200 ming so'm bilan borasiz. Gecinagan ot bo'ladigan to'y bilan qaytasizlar yigitlar. Boshlandi ko'pkarimiz. Ana Amirxon To'ybolaning tog'alar nomidan salom. Ana Jamshidjon, Jasurjon, Ispandiyor jonlar nomidan salom to'y. Ana qani qani mahkam bu polvon. Ana qani qani bir sarga 1 kilometr 200 ming so'm bilan borasiz. Kejinglagan to'y. Boy bobo. Nabiralar ko'mkarisi boshlandi, do'stlar. Qani qani qani. Ana chopinglar yigitlar, birinchi marra solimlari bir oqsarga 1 kilometr 200 ming so'm bilan borasiz. Bir gijinglagan mahmal o'roy olma yegan ot bo'ladigan Qorabayir toylardan ovozlar yigitlar, to'y. Hozir deb 10-marradan keyin o'qib berishtiramiz. Hammasini choy ichib yotib, keyin nega bizni solimda o'qimadilar deb keladi. Choy ichib hozir solim qo'yganlar. Hozir kelavering solim qo'yganlar, o'qib tashlaymiz. Qani qani qani. Bir oqsarga 1 kilometr 200 ming so'm bilan borasiz. Gejinglagan to'y. O'smat o'raydi to'yi, qani tog'alari Jamshid aka, Jasur aka, Ispandiyor, ana Amirxonni tog'alar nomidan solim to'y. Omonlar yo'l bo'lsin. Ana keldi to'y. Ana keldi to'y. Omon bo'lsin. Ana navbatdagi marra, ikkinchi marra kir mashina bilan borasiz. Elektropech 200 ming so'm bilan qaytasiz. Ana omon bo'lsin. Kejinglagan birinchi to'yimizga Baxmal sho'rbuloq uchun sho'rbuloq begi safar bo'llari. Nurnazar polvon omon bo'lsin, Qadar Jalxoj bobomizning Ko'k Sulton nomlari bilan birinchi to'yimizga tashlanib bersin. Xayrlarga ko'pkari federatsiyadan o'tgan ot omon bo'lsin. Ana Xolboyjon, Amirjon tabriklaymiz. Xolboyjon, Amirjonlar dadalari Jalxoj bobomizning dunyo to'yxona egasi Qatortol Ko'k Sulton nomlari bilan Nurnazar polvon, Ulug'bek polvon, Ukalar Oybek Safar bobomlari omon bo'lsin. Birinchi to'yimizga birinchi marra yuqorisiga tashlamalarni bersin. Ana kir mashina bilan borasiz. Ana elektropech 200 ming so'm bilan qaytasizlar yigitlar. Chopinglar yigitlar, barchalaringga Alloh qo'l bersin. Olasiz. Ana Kuchli yomg'ir bo'lyapti. Amin. To'g'ri tushunasiz. Xotinning bag'ridan shamol esib berib, katta-katta sovrinlarga tashlab bersin. Chempion hamma Allohu akbar. Qani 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 ikkinchi marramiz davom etadi qani. Uzoqboy bobo nabiralar Amirxon, Boburjonlar ko'pkarisining ikkinchi marra solimlari qani. Aka-ukalar yelgama-yelga tursa tog' olmaydi deydi. Omon bo'lsin Shavkat akam bilan Elyor do'stim. Mana shu bugungi ko'pkarni tashkillashtirib, mana shu yerga barchamizni jomijob aylab taklif ayladi. Omon bo'lsin aka-ukalar. Aka-ukachilik mehr oqibatiga ko'z tegmasin hech qachon. Qani chopamiz yigitlar, chopamiz. Kir mashina Artel. Ana kir mashina bilan borasiz. Elektropech 200 ming so'm bilan qaytasizlar yigitlar. Qani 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 original variant, original kir mashina, original elektropech. Hozir Yaponskidan olasizlar, Xitoy emas. Ana yigitlar. Qani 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 chopamiz yigitlar. Barchalaringga omadlar yor bo'lsin. Barchalaringni Alloh saqlasin. Yaxshigina solimlar bilan atalgan nasib qilgan solimlar bilan sog' salomat uylaringga yetib olasizlar ko'pkar tugagandan keyin. Omadlaring bersin barcha otboz polvonlarning. Qani yigitlar, xudo xohlasa muxlislar otbozlardan tushayotgan talab 2026-yilning 10 fevraliga Samarqand viloyatida, Jizzax viloyatida ot choptirib yurgan, polvon bo'lib yurgan, muxlis bo'lib yurganlar yig'ma ko'pkarisi tashkillashtirdik. Ijtimoiy tarmoqlarga e'lon qilib ketyapmiz, solim berganlarni yozib ketaveramiz xudo xohlasa. Ana, omon bo'lsin. Osman Olomon, Sadulla polvon nabirasi Ali Bobo Alijon polvon omon bo'lsin. Kir mashinaga omon bo'lsin, beri kir mashina. Omon bo'lsin Osmondan Javohir aka Omonboyevning jiyron nomodlari bilan. Javohir aka Omonboyevning, Javohir Omonboyevning jiyron nomodlari bilan kir mashinaga Alijon polvon, Ali Bobo polvon, Ahmad Osmat, Olomon Sadulla polvon nabirasi omon bo'lsin. Kir mashinani beringlar ey yigitlar. Omon bo'lsin. Kamil aka, Kamil polvon ukalari, Ali Bobo polvon ikkinchi marra pastlik omon bo'lsin. Qo'ysan, poklaysan, mahkam bu Jamol polvon. Omon bo'lsin. Ana uchinchi marra solimlar 1 kilo 200 ming so'm bilan borasiz. Bir qo'chqor bilan qaytasiz. Omon bo'lsin. Samarqand Bulong'ur Fozil Yo'ldosh, Sobir polvon o'g'illaridan Jamoliddin polvon, Jamol polvon bir elektropech 200 ming so'mga ot. Ana Samarqand Zafar Hoji akamizning 3ta 5 namozlari bilan Samarqand Zafar Hoji akamizning 3ta 5 namozlari bilan Jamol polvon ikkinchi marra yuqorisiga bir elektropech 200 ming so'm tashlamoqlarni bersin. Bir qo'chqor o'raydi qo'chqorlardan o'zlar yigitlar. Ana qani ko'tar endi polvon. Ana qani ko'tar polvon. Ana Mamad jizdalar nomidan solim bir qo'chqor. Ana Mamad jizdalarning nomidan solim. O'tay Shavkat. Ey. Mahkam bu Dilshod, Samarqand Bulor Ulug'bek Stalin Dilshod polvon mahkam bu. Qani, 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 qani. Ana. Qayta-qayta harakat qilasizlar yigitlar. Ana. Arazimiz 10-marra 15 dan keyin o'qiymiz. Ana. Chopamiz yigitlar, chopamiz. Ko'k Sulton nomodlar bilan birinchi marra yuqorisida tashlamoqlar bersin, ikkinchi marra pastiga Alijon polvon. Kir mashinaga tashlar omon bo'lsin. Ikkinchi marra yuqorisiga Jamol polvon omon bo'lsin. Samarqanddan Zafar Hoji akamizning 3ta 5 nomodlar bilan ikkinchi marra yuqorisiga bir elektropech 200 ming so'm tashlamoqlar bersin. Yozing, katta qilib yozing. Qani, qani, qani. Chopamiz yigitlar. Uchinchi marra 1 kilo 200. Obirjon Amirxonlar ko'pkarisi davom etmoqda do'stlar. Ana solimdonga yozib ketavering. Iplarni olib tashlanglar, presni ipini olib tashlanglar, otda oyog'i chalgashadi. Ana Osman Zohid aka Abdegir Otboz akamizdan omon bo'lsin 200 ming so'm solim keldi. Osman Otboz akamiz Zohid aka Abdegir nomidan 200 ming so'm solim keldi, omadlarni bersin. Ana qani chopamiz yigitlar. Qani qani bir qo'chqor ko'tarildi, qani halollaysan, poklaysan, polvon mahkam bu. Qani qani keldi, qani mahkam, mahkam yana Jamol. Omon bo'lsin. 4-chi marra solimlar 1 kilo 200 ming so'm bilan borasiz, 1 kilo 200 ming so'm bilan qaytasiz. Bir xillik solimlar. Jamol polvon omon bo'lsin. Ana, Along'or Fozil Yo'ldosh, Sobir polvon o'g'illari Jamol polvon bir qo'chqorga. Javohirxon Omonboyevning Eron nomli polvon yashab omon bo'lsin. Sobir, otni ayt. Otni egasini chaqir, ayt. Omon bo'lsin Baxmal Sangzor. Hayrat aka zilchining tanka. Xayrli aka zilchining tankami? Taysin nomli polvon omon bo'lsin. Ana, omon bo'lsin. Oxiriddin polvon. Jazzoq Oldiroq Qashqabuloq polvon o'g'li omon bo'lsin. Ana, Samarqand Jonboy Otabek Amerikaning legenda nomli bilan, Samarqand Jonboy Otabek Amerikaning legenda nomli bilan Muhriddin polvon 3 marrabasiga 1 gram 200 ming so'm tashlamoqlarni bersin. O'tamiz, piyoda akalarim, do'stlarim, o'tamiz, o'tamiz, iltimos. O'tinglar, o'ting. Ana, bir xillik solim 4. O'pgarimizning 4-marra solimlari 1 gram 200 ming so'm bilan borasiz. 1 gram 200 ming so'm bilan qaytasiz. Ana, yegandan keyin takani almashtirib olamiz, ha? Yegandan keyin almashtirib olamiz takani. Chopmaysizlar, yigitlar. Qani, qani, 3-marrabasiga 1 gram 200 ming so'mga Muhriddin polvon omon bo'lsin. Jizzax Oldiroq Qashqabuloq yurtimizning mashhur polvoni Muhriddin polvon omon bo'lsin. Samarqand Jonboy Otabek Amerikaning legenda nomlari bilan 3-marrabasiga tashladi, omon bo'lsin. Yuqori 3-marra yuqorisiga Jamoliddin polvon, Jamol polvon bir qo'chqorga. Ana, Sang Baxmal Sangzor Xayrli zilchining Taysin nomlari bilan 3-marra yuqorisiga bir qo'chqorga tashladi, omonlarni bersin. Yegandan keyin almashtiramiz dedik-ku. Yegandan keyin chopmaysizlar polvonlar, takani almashtirib olamiz. Qani mast polvonman, ham bu, ham bu. Qani, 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 qani. Bir xillik solimlar 1 gram 200 ming so'm bilan borasiz. 1 gram 200 ming so'm bilan qaytasiz. Alloh rahmat qilsin Uzoqboy bobo nabiralari Amirxon Boburjonlar ko'pkarisi davom etmoqda, do'stlar. Ana Shavkat akamiz Elyor do'stimizni ko'pkarisi davom etmoqda. Ana chopinglar yigitlar, barchalaringga Alloh quvvat bersin. Chop polvon. Ana qani, ey, bu yerda vobshe ko'payib ketdilaringiz, ey. Ana qani, ey yigitlar. Somonni sal ochib qo'yamiz, ey, piyoda o'ting. Qani, qani, qani. 1 gram 200 ming so'm bilan borasiz. 1 gram 200 ming so'm bilan qaytasiz. Kelgandan keyin takan almashtirib olamiz yigitlar. Chopmaysizlar. Qani. Qani, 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 qani. To'y davom etmoqda do'stlar. Qani. Oqtomdan Muhriddin ukamizga bitta duo beramiz ekan, o'g'il talab ekan. Iloyim Muhriddin ukam o'g'illi bo'lsin. Alloh taolo o'g'il berishdan qismasin. Niyatlarimiz, duolarimiz ijobat mustajob bo'lib, shunday Shavkatjonda katta ko'pkari to'ylarga yetishsin. Amin. Allohu akbar. Ilohim, duolar ijobat bo'lsin ilohim. Ana Maqsud polvon omon bo'lsin. Baxmal Uzunbuloq yaqinda chiroyli ko'pkar to'y qilib bergan. 1 gram 200 berasiz. Nega uxlaysiz? 1 gram 200 ming so'mga Maqsud polvon Hoji bobomiz o'g'illari. Ana omon bo'lsin Samarqand Taylan Navro'zjon dadalari Sharof hoji bobomizning mashhur Tarzan nomlari bilan Navro'zjon dadalari Sharof hoji bobomizning Tarzan nomlari bilan omon bo'lsin Maqsud polvon 4-marrabasiga 1 gram 200 ming so'mga tashlab keldi, omonlarni bersin. Ana yuqoriga harakatlantirasizlar. Ey piyoda, ey, somonda nima bor? O'tmaysizlarmi, ey? Oqurga o'ting. O'ting, o'ting. Somonni ochamiz, Maqsud. Asqar aka, ochamiz somonni. Somonni ochib qo'yaylik. Qani, qani. 1 gilam 200, bir xillik solim otayapmiz. 1 gilam 200. Aqs polvon omon bo'lsin. Anvar Hojibamiz o'g'illari yaqinda katta to'y qilib bergan. Polvonimiz omon bo'lsin, Samarqand Tayloq. Sharof Hojibamizning farzandi motor bilan omon bo'lsin. 4-marra pastga tashlab bersin. Tom 1 gilam. Norjigit aka 100 ming so'm. Odil Jiyan gilam 100 ming so'm. Yumaloqbosh sinfdoshlar nomidan 1 million ikkita gilam. Normatov Faxriddin 500 ming so'm. Normatov O'rol gilam. Beknazar tog'asi 500 ming so'm. Yil bolalarning nomidan toyning puli kelgan. 78-yil bolalar nomidan toyning puli kelgan. Shomboy hoji 1 gilam. Zokir aka 300 ming, Bakir aka 200 ming so'm. 3-yil bolalarning nomidan 500 ming so'm. Komil aka toy. Jalil Hojibobo 200 ming so'm. 88-yil bolalar nomidan toy. Botir jiyanning nomidan 500 ming so'm. Qani keldi, qani mahkam, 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 chopmanglar, chopma, chopma deb almashadi. Olib qo'yinglar yigitlar, takani olib qo'ying. Yangi takani tashlaysiz. Orif akaning nomidan 400 ming so'm. Safar aka Mamatqulov 100 dollar. Mamat Chezda 200 ming so'm. Zohid aka 200 ming so'm. Iskandar tog'a 200 so'm. Olim Norqo'ziyev 100 ming so'm. Odil Saroy mahalla 100 ming so'm. Sardor Hoji do'stlari 100 ming so'm. Narqo'zi 100 ming so'm. Ali Akbar polvon omon bo'lsin, Jizzax Baxmal Qadardon Shohmardon akamiz o'g'illari omon bo'lsin. Baxmal Gulbuloq Shuhrat aka Duvlanovning erkatoy nomzodlari bilan Shuhrat aka Duvlanovning Baxmal Gulbuloq tengali. Shuhrat akamizning erkatoy nomzodlari bilan Ali Akbar polvonimiz 1 gilam 200 ming so'mga tashlab bersin. Otda tashlaysizmi, piyoda tashlay. Ochinglar ey somonni, ochinglar polvonlar. Baxmal tuman ichki ishlar xodimlari tashlang shu yerga. Ana Ko'pkarimizning 5-marra solimlari bir tona bilan borasiz, bir sarka bilan qaytasiz. Ana Sardor bojalar nomidan solim, bir tona bilan borasiz, bir sarka bilan qaytasiz. Shaxmat qilingan marralar. Ko'pkarimizning 5-marra solimlari. Ana qani ko'tar endi. Bir tona bilan borasiz. Bir sarka bilan qaytasiz. Angusli tonalardan olasizlar, parroda sigir bo'ladigan tonalardan olasizlar. Ey, takani olib kel, boya chopilgan takani olib kel. Hali ko'pkar tugagan yo'q-ku. Olib kel, oq takan bilan qora takan biz oldimizga olib kelib qo'yinglar, ey yigitlar. Hozir almashtirgan takani olib ketib qoldi deyapti. Olib kelinglar bu yoqqa takani. Hali ko'pkar tugagandan keyin oxirida olasizlar. Qora taka bilan oq taka qani? Glavni chopiladigan taka. Qani qora, yana bitta qora. Hozir almashtirgan. Olib keling, ko'pkar tugatganimiz yo'q-ku hali. Olib keling takani bu yoqqa. To'yda egalari, ey Shavkat aka. Shavkat aka, og'aylar, qaranglar takaga, iye. Olib keling. Ko'pkarimizning 5-marra solimlari. Ana ko'pkarimizning 5-marrasi davom etmoqda do'stlar. Ana qani. Baxtiyor jo'ralar nomidan Sarkiya, Sardor bojalar, yaqin urug' bojalar nomidan tona. Ana angusli paroda tonalardan olasizlar, sigir bo'ladigan tonalardan olasizlar. Ana Sardor bojalar nomidan tona, Baxtiyor jo'rasidan ana bir Sarkiya. Ana chopinglar, mana tuman ham ochilyapti, qaranglar. Hozir oftob chiqadi. Tuman ochilyapti. Ana qani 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 chopamiz. Ana tona, ona bilan borasi shaxmat qilingan marra. Ana bir Sarkiya bilan qaydasiz. Ana ko'pkarimiz davom etmoqda Amirxon. Boburjonlar ko'pkarimiz davom etmoqda do'stlar, chopamiz, chopamiz. Ana pastki marramizga Jalol polvon, omon bo'lsin, Baxmal O'rmonchi, Baxmal Soy. Olmut polvon nabirasi Bozorboy polvon o'g'li. Baxtiyor aka Ibrohimning okean nomlari bilan omon bo'lsin elektroset. Baxtiyor aka Ibragimovning okean nomlari bilan bir tonaga Jalol polvon tashlamoqlarni bersin. Chekni berilarizmi tonani chekini? Ana omon bo'lsin. Jaloliddin polvon, Baxmal O'rmonchi, Baxmal Soy, Bozorboy polvon o'g'li omon bo'lsin. Baxtiyor aka Ibragimov Botboz akamiz, Baxtiyor akamizning okean nomlari bilan, mashhur okean nomlari bilan 5-marra pastiga bir tonaga tashlamoqlarni bersin. Ana ob-havomiz ham ochildi. Ana ko'tarildi, keldi qani. Halollaysan polvon qani. Mahkam bu polvon, mahkam. Ana qani oxirigacha mahkam bu bir Sarka. Ana oxirigacha mahkam, mahkam yetding polvon. Omon bo'lsin 6-marra solimlar. 1 kilo 200 ming so'm bilan borasiz. 1 kilo 200 ming so'm bilan qaytasiz. Jizzax Baxmal. O'chirin omon bo'lsin. Mavlidim polvon o'g'li Sulton Murod polvon omon bo'lsin. Bir Sarkang chekilmang. Sulton Murod polvon. Ana omon bo'lsin. Baxmal Qo'shchinar Mo'g'ul, Shuhrod aka, Sherol aka, Nurol akalarimizdagilar Yo'ldoshboy bobomizning Zalatoy nomlari bilan, Yo'ldoshboy bobomizning Zalatoy nomlari bilan Sulton Murod polvon omon bo'lsin. Bir Sarkaga tashlamoqlarni bersin. 6-marra. Tobamiz yigitlar ko'pkarimizning 6-marra solimlari. Ana 1 kilo 200, 1 kilo 200 ming so'm bilan borasiz. Ana 1 kilo 200 ming so'm bilan qaytasiz. Qani ko'tarildi, qani mahkam bu. Qani qani qani. Omon bo'lsin. Shavkat akamizni kuyovlaridan Igor katta nor tuyalar kelgan, omon bo'lsin kuyovlari. Ana Farruxjon bosh eng yaxshi ko'rgan kuyov, omon bo'lsin. Zaydinjon yonbosh, omon bo'lsin kuyovlari. Ana qani. Fevral kuni, 26-10 fevral Jizzax viloyatida ot choptirib yurgan, polvon bo'lib yurgan, muxlis bo'lib yurgan bizga kelib yozib kelaverasiz, yozib kelaveramiz ijtimoiy tarmoqda. 10 fevral kuni choptiramiz, yilg'a yakunlaymiz xudo xolasa. Do'stmat maydonida bo'ladi xudo xolasa. Bulung'ur ham bir qadam, bu yoqdan ham Baxmal ham tushib boraveradi. Akmal Egar, Shimta Egar yozib qo'y anaviga. Bo'ldi, bo'ldi. Yig'amiz. 50% yoshlarga, 50% katta polvonlarga choptiramiz. Addin taka tashlaymiz. Yo'q, hech yerda yo'q. Hoji bovam bosh bo'ladi, xudo xolasa. Hamma narsani tayyorlaymiz, o'tkazamiz, ha, hoji bova. Qani. 1 gilam 200. Ko'pkarimizning 6-marra solimlari bir xillik solim. Rais bo'pti, tashkillashtiring, bir tomosha qilaylik mazza qilib deganiga tashkillashtiryapmiz. Aslida akamiz nomidan bir qo'chqor solim keldi, omon bo'lsin. Aslida akamizdan, bojolaridan omon bo'lsin, bir qo'chqor solim kelgan, omon bo'lsinlar. Yaqin urug'da bu bojalar, omon bo'lsin bojalar. Qani. 1 gilam 200 ko'tarildi, qani keldi, qani hollaysan, bog'laysan, mahkam bu. Ana oxirigacha mahkam bu, omon bo'lsin. Ana 7-marra solimlari 1 gilam 200 ming so'm bilan borasiz, bir plazma televizor bilan qaytasiz. Aski marramizga Hasan polvon, Baxmal Qirqishloq omon bo'lsin. Ovqat toyga tashlagan polvonimiz omon bo'lsin. Ana Temurjon Odil akamiz, ana Otabekka quruvchilarning otlari bilan Hasan polvon omon bo'lsin. 6-marra pastga tashladi. 6-marra yuqorisiga. Ana omon bo'lsin Obid polvon, Jizzax Oldirol Jobosh yurtimizning mashhur polvoni Obid polvon. Ana Bozorboy polvonning Baxmal Soy O'rmonchi Bozorboy polvonning imperator, yangi imperator nomlari bilan Bozorboy polvonning yangi imperator nomlari bilan Obid polvon 6-marra yuqorisiga tashlab omadlarni bersin. Ana 1 gilam 200 ming so'm bilan borasiz. Bir plazma smart YouTube ham ko'rsatadigan televizordan olasiz. Hey, Hamza aka. Hamza aka otashga qo'ymabdi dedi. Jon aka iltimos. Ko'pkari yaxshi tugasin, yaxshi o'ynang, iltimos. Rahmat sizga. Ana 1 gilam 200, 1 gilam 200 ming so'm bilan borasiz. Bir plazma 32 smart televizordan olasiz. Qani. Qani chopinglar yigitlar. Qani harakat qilinglar yigitlar. Chopinglar. Harakatlardan harakat. Omon bo'lsin. Shavkat akamiz, Elyor do'stimizning ko'ngli ochiqligidan-da bu qarang, ob-havo qanday ochildi. Boya tuman edi. Ana 1 gilam 200 berasiz. 1 gilam 200 ming so'mga Og'abek polvon omon bo'lsin. Ravshan akamiz o'g'illari qo'roldi. Qani keldi, qani mahkam bu. Ana 7-marra 1 gilam 200 ming so'm bilan borasiz. 1 gilam 200 ming so'm bilan qaytasiz. Bir xillik solim. Ana Saroy Obid akamiz otlari bilan Og'abek polvon, Ravshan akamiz o'g'illari omon bo'lsin. Obid akamizning Drakon nomlari bilan Og'abek polvon 7-marra pastga tashlab bersin. 7-marra yuqorisiga. Nurnazar polvon omon bo'lsin. Ana Jal hojibomizning Ko'k Sulton nomlari bilan yana Ko'k Sulton toyga tashlagan ot, toyga tashlagan polvon. Ana Jal hojibomizning Ko'k Sulton nomlari bilan Alboyjon o'rmonchi bo'ldingmi? Omon bo'lsin Alboyjon o'rmonchining Ko'k Sulton nomlari bilan har plazma televizorga 7-marra yuqorisiga Nurnazar polvon tashlarimizlarni bersin. Ana bir xillik solim 1 gilam 200 ming so'm bilan borasiz. 1 gilam 200 ming so'm bilan qaytasiz. Bir xillik solimlar. Qani. Ana mana ham bu Javlon polvon ham. Siz polvonlarga aralashmang. Polvonlar sekundda urushadi, sekundda bu yerdan keyin chayxonada o'tiradilar. Umuman hech kim aralashmasin. Otbozga ham polvonga ham o'zlari kelishib oladi. Janjal qilmay, ey, o'lasan, ey, bir ikkita polvon. Ichki ishlar xodimiga topshirib beraman, o'lasan, kovboy mashinada ketasan. Janjal qilma. Tushundingmi? Qonun ustuvor, jinoyatga jazo muqarrar davlatda yashaymiz. Esingdan chiqarma polvon. Ana, bir gilami 200 ming so'm bilan borasiz. Bir gilami 200 ming so'm bilan qaytasiz. Ko'pgarimizning 8-marra solimlari, ana 7-marra postiga Saroy obida akamizning drakon nomlari bilan omon bo'lsin. Og'abek polvon Samarqand Bulung'ur Qorovultepa Ravshan akamiz o'g'illari omon bo'lsin, bir gilam 200 ming so'm tashlari omon bo'lsin. Nurnazar polvon Oybek Safar o'g'illari omon bo'lsin. 7-marra yuqorisiga bir televizorga Jalli Hojibomizning Ko'k Sulton nomlari bilan Xayrulaga Ko'pkar federatsiyadan o'tgan ot omon bo'lsin. Ana qana bir xillik solim. Bir gilam 200. Har gilam 200 bilan borasiz, bir gilam 200 ming so'm bilan qaytasiz. Polvon uchun ham qulay solim, otboz uchun ham qulay solimlar tashkillashtirgan Shavkat akamiz ming rahmat qani keldi. Ana halollaysan, poklaysan, mahkamma. Ana qani Jamoliddin polvon mahkamma. Ana bir bor kelsin. Bir qo'chqor bilan borasiz, bir gilam 200 ming so'm bilan qaytasiz. Kelgandan keyin choppaysizlardan almashtiramiz. Bir gilam 200 bering. Jalol polvon, Allarol Gulchambar Jalol polvon omon bo'lsin. Ana Jizza, Baxmal, Qirqishloq, Odiljon Arifjon akalarimizning Merlin nomlari bilan, Arifjon akalarimizning Merlin nomlari bilan Jalol polvon mehmon polvonlarimiz omon bo'lsin. Ana yuqoriga Sanjar polvon omon bo'lsin, nomqo'l oxiriga tashlagan polvonimiz. Ana Toshkent ishxonadagi ministrning bayroqdor nomlari bilan Toshkent Shuhratdagi ministrning bayroqdor nomlari bilan 8-marra yuqorisiga bir gilam 200 ming so'mga Sanjar polvon tashlari omon bo'lsinlar. Ana 9ni chopamiz, 10da takan almashtiramiz, ey yigitlar, eshitdilaringmi? Xizmatga biriktirilgan yigitlar. Bir qo'chqor bilan borasiz. Bir gilam 200 ming so'm bilan qaytasiz. Alisher xudolar nomidan salom bir qo'chqor. Alisher xudolar nomidan salom bir qo'chqor. Bir qo'chqor bilan borasiz. Ana bir gilam 200 ming so'm bilan qaytasiz. Kelgandan keyin takan almashtirib olamiz yigitlar. Oq takani berasiz. Tushundingizmi? Oq taka ham yengil emas. Ba'zir 55 kilo chiqadi. Tushundingizmi? Oq takani berasiz. Oq takani mezamiz. Ana qana. Ana qana mahkam bu. Ana Muhriddin polvon mahkam bu yerda qoch bu yerda. Ana Muhriddin polvon mahkam bu. Ana qana Muhriddin polvonni pastki marramizga jo'nab ketdi. Ana omon bo'lsin G'ollarol. Omon bo'lsin Jaloliddin polvon, Jalol polvon omon bo'lsin. Ana Baxmal Qirqishloq Odiljon aka, Arifjon akalarimizning Alloh rahmat qilsin Asadulla hojibamiz o'g'illari Odiljon Arifjon akalarimizning Merlin nomlari bilan omon bo'lsin. Ana 8-marra pastiga bir gilam 200 ming so'm odamonlarni bersin yuqoriga 8-marra yuqorisiga Sanjar polvon Baxmal Muzbuloq omon bo'lsin. Toshkent Shuhratdagi ministrning bayroqdor nomlari bilan ana 8-marra yuqorisiga sharomonlarni bersin bir gilam 200 ming so'mga. Osmon Yo'ldoshboydan, Shavkat akamiz yaqin do'stlardan, Turdi akamiz bitta katta taka solim bergan, omon bo'lsin. Ming rahmat. Turdi akamizga, omon bo'lsinlar. Ana chopamiz, yigitlar, bir qo'chqor bilan borasiz. Ana bir gilam 200 ming so'm bilan qayta shaxmat qilingan marralar. Ana yegandan keyin choppaysizlar, yigitlar, kanal almashtirib olamiz. Yegandan keyin choppaysizlar, yengilini tashlab beramiz sizlar uchun. Ana pastki marramizga bir qo'chqor berasiz. Erkin polvon Muhriddin olib ketdi-ku. Yetmay qoldimi? Tamom bo'lsin, Toshkent Asadulla hoji bobomiz otlari bilan, Toshkent Asadulla hoji bobomiz otlari bilan Jizzax ollari Olg'oshqa Jamoliddin domla oğullar omon bo'lsin. Erkin polvon bizni Mahidda uka omon bo'lsin. Erkin polvon Jamoliddin domla omon bo'lsin, o'g'illari Erkin polvon Toshkent Asadulla hoji bobomizning Medved nomli otlari bilan 9-marra pastiga bir qo'chqorga tashladi. Erkin polvon omonlarni bersin. Ana yuqoriga bir gilam 200, bir gilam 200 salomat hadik. 9-marra yuqorisiga kelgandan keyin choppaysizlar degan, yengillab tashlaymiz, yengilidan tashlaymiz yigitlar, maylimi? Ana keldi Abdulaziz polvon Mahkam, bu hisob chopmanglar yigitlar, hisob takan olinglar ey xizmatga biriktirilgan yigitlar. Ana Abdulaziz polvon omon bo'lsin, Mahmalloy G'o'roy rahmatulloh akamiz o'g'illari. Abdulaziz polvon omon bo'lsin. 1 gilam 200 bering. Abdulaziz polvon ana Samarqand Zafar hoji akamizning 3 ta 5 nomlari bilan mehmonlarimiz Samarqand Zafar hoji akamizning 3 ta 5 nomlari bilan ana omon bo'lsin. Oq takani bering, yengilini bering. Oq takani bering. Oqni ber. Olib beringlar, endi nimaga barda qilasizlar ey? 2 kishini olib ber. Ye. Ey, past somonga tashlab beradi yigitlar. Chopinglar, past somonga tashlab beradi Navro'z polvon. Yuqoriga tashlab bermoqchimi deymanda, qarang. Ana tashlangandan keyin solib ataymiz. Xo'sh, bu yerda. Tushdimi? Ana, bir gilam 200 ming so'm bilan borasiz. Avtomobil bilan haydasizlar yigitlar. Yodgarimizning 10-marra solimlari. Ana Ziyodulla bobolar nomidan so'm. Ana qara avtomobil marka 07. Ana metali ham bor, jigar puldi ham bor, shumkalari ham bor polvon. Ana qara benzin bagi benzinga ham to'la. Ana bir gilam 200, bir gilam 200 ming so'm bilan borasiz. Avtomobil Jiguli 07lardan olasiz qaytish. Omon bo'lsin Ziyodulla bobolar nomidan salom. Ketmas davlat rizqimiz uchun shukrlar, shukrlar. Ana Qamar Rahim hojilar nomidan 500 ming so'm, yarim million so'm solib kelgan, omon bo'lsin Hamra. Bojalardan, yaqin urug' bojalardan 5,5 million so'm solim kelgan omadlarni bersin. Ana avtomobil 07 VAZ 2107. Ana metani ham bor. Ana benzin to'la, benzin bagida benzini to'lami, jigar, pul sumkasi ham bor polvon. Barkamol. Kalitini olib keling bizga, avtomobil kalitini. Ana avtomobil ko'tarildi, ana mahkam bu. Mahkam bo'lasan polvon, ollaysan, poklaysan, ko'tarildi, qani keldi. Mahkam. Ana qani qani Nurnazar polvon. Ana mahkam bu. Ana avtomobil! Ko'tarildi bahoriga ham. Omon bo'lsin. Qo'lingdan. Ana navbatdagi marra elektropech 200 ming so'm bilan borasiz. Gilam 200 ming so'm bilan qaytasiz. Avtomobil cheki yo'q, kalitini olasiz. Omon bo'lsin. Nurnazar polvon. Ana Amerika safar bo'lganlar omon bo'lsin. Ana Holboy o'rmonchini dadalari, otalari Jalil Hojibomizning Ko'k Sulton nomli bilan avtomobil Nurnazar polvon yoz qildi. Bitta qarsaklar bormi? Ahmadning eng yosh zo'r polvon omon bo'lsin. Bering ey avtomobilni endi. Bir so'm so'ramay bering. Holboy, tabriklaymiz Holboy. O'rmonchi omon bu. Musofir yurtda yurgan Yorqinjon, Amirjon, tabriklaymiz. YouTube'da ko'rasiz xudo xolasa. Ana bugungi to'yimizni chiroyli video tasvirga tasvirlab borayotgan Eldor TV do'stimiz. Xudo xohlasa kechki 20:00 dan keyin bemalol ko'rib boraverasiz. Hasan polvon omon bo'lsin. Jizzax Baxmal Qirqishloq polvon Hasan polvon. Ana Osman Ezada Galchaytning Okean nomixor bilan Osmat Begzoda Galchaytning Okean nomixor bilan Hasan polvon. Arnasoyda istiqomat qiladi bu polvonimiz. Erinmay keladi, kvartira olsang ham bo'ladi Baxmaldan. Har kuni to'y. Omon bu. Hasan polvon. Omon bo'lsin, Begzoda Galchaytning Okean nomixor bilan 10-marrabasiga 1 200 ming so'mga tashladi.